A, video boshladik. Voy. Qani, xo'sh, BMW nima qilaman? BMW bo'lib ketsin. BMW haydamayman mana. BMW haydagim kelmayapti buni. Xo'sh, oy. Elektromobilga o'xshayapti, oddiy bevodiga. Kanalimizga obuna bo'lib, like bosib qo'yinglar. Kommentariyaga yozib qoldiringlar. Ha, BYD degan qaranglar. Bu kerak emas menga bu. Nima bu? Vau, shuni tuning qilingan mashinaga o'xshaydi bu, vau. Hamma tuning qilingan mashinaga o'xshaydi. Sotib ol. Pulga sotib oldim. 400 ming so'mga pulga sotib oldim. Let's go. Qay, yo'lga chiqamiz hozir. Gazini bos. To'g'ri yo'l. Voy, qayt, qayt. Ha, qayt. Ay, solimni qo'yib ha. Ketdik. E, taksi, nima qilsan? Ey, men urdisan. Ketdik, ketdik. Ey, ketdik. Voy. 280 kilometr o'tib ketyapti. Nima u? O, nimasi bu? Oddiy shaharga o'xshayapti, lekin Toshkent shahriga o'xshaydi. Voy, kattalar bo'ldi. Kanalimizga obuna bo'lib, like bosib qo'yinglar. Qo'ng'iroqchani bosishni unutmanglar. Voy. Uchib ketdimi? Chiqib ol, tez-tez bo'l, chiqib ol. Voy, qanday qilib chiqdi? Voy, chiqdi. Ey. Nima? Voy, qoch, o'g'lon. E, tiket, qochamiz yo'q. Qoch, endi hayda, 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 bu o'chib ketdi. I, nima bu? Eshik ochildimi? Voy, eshigingni olib ketsin. E, ki hayda bu. Ustaxonaga o'xshagan bu yo'l tirbandlik bo'lib ketdimi? Tuning qilamiz, bolani almashtiramiz, tarixni qilamiz, normal almashtiramiz, keyin tuning qilindi. Ketdi. I, ehtiyot bo'lamiz. Tushib ketgan o'xshayapti. Kulyapsanmi ustunda? E, ustimda kulyapti. E, taksi, nima qilyapsan bu yoqda? Nima bu hozir? Qayda bo'la uchib ketyapti. Mot ekan bu video. What? E, ketdi. E, to'g'ri uchib ketishimiz kerak. Uch, tez bo'l. Ay. Ustimda kulyaptimi? E, kulgili bo'lib ketsin. O, bu o'yin kulgu tugadi. E, taksi, sen menga xalaq beryapsan. Mashina bilan taksi avtomobil. Ey. E, videoda xalaq berma, sotilib ketdi. Nima bu? Ha? Olaman bu. Stop it. E, chupchi ketyapsanmi? O, men Ferrari yo'q qilding. Suni kulyapsan o'zingni. Taniqqa sinda endi. Nima qilaman endi? Ya, taksi. O, sen xalaq beryapsan. O, mashina kelyapti. Nima bu? Ket. Yo'ldan qoch. Ha, sen nima qilyapsan? Uy! Nima bu? Ha, nima bu? Voy. Voy. Так. Ay. Bunaqa bo'ldi. Boshim og'riyotgan deyli bo'ldi. Wake up. Suvga tushib ketgan o'xshayapti. Suvga tushib ketgan o'xshayapti. Mana yana tushib ketdimi? Ey, chiqqan tez, qanaqa qilib tez, yana qanaqa qilib chiqib qoldi? E, sotib olgan mashinamni o'zini chiqmayapti. Ey, fo'g'ini qoch, ey, sassiq. Uchib ketdi. Bu odamlar shu menga ko'rmoqchi. Ketdi endi. Haydab bo'lib, voy, uchib ketgan, qaranglar. O-o. Vay. Kulyapti hammasi ustunda. I, jip. Qani mashina, tuning qilingan mashina. O, mana ekan. Oy. Nima? Nima? 703 40 140 degan to'rtga keldik-ku. A. Voy, Subaru. Hayda. Voy. Stop doing this, bro. Nima bu, hozir ishim bor edi, ahmoq Abu Bakr. Stop. Nima? Stop etos. Nima? Shuni qiling. Reklama berdi. Oh my God! Reklamang o'lib ketsa, qoch. Shut the Abdulas, qoch. U qoch, Abdulas, menga xalaq beryapsan. Va yo'q. Men yo'limdan qoch. To'rga keldik. Yaxshi. Mashinam uchib ketgan o'xshayapti. Lekin mushuklar xalaq beryapti, mushuklar. Suni krossalami? Suni krossalami o'zingni o'zingchi? Ey, men video ortim vaqtida xalaq berma. Ey, lak bosaman. BMW, qoch. BMW M4 bilan o'ynamayman. Qam uchib ketamiz. Og'a, tez bo'l, uchib ketamiz. Qayda bo'lib? U uchib ketgan. Voy. Osmonda poyga o'ynaymizmi? Let's go. Ketdik. Voy, qoch. Bo'ldi. Osmonda uchinchi, yettinchi, oltinchi o'rin. Suni? Vaqtiga otdi. 8 daqiqadan keyin vaqtiga edi. Voy, tushib ketdi. U bu yo'q, ruli boshqa. Nima bu? Ozgincha xitoy tilida tushunolsizlarmi? Bo'l, birinchi bo'laman. Bu nima, qopqonmi? Qopqonga tushib qolgan o'xshayapsan. E, qoch. Voy. Voy. Qoch, man anaqa. Ay, ey, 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 ey. Qoch. Yutdim. O, yo'q. Nima qilaman endi? Nima bu? Ongingda videoda. Like bu mashina Ferrari bo'lgan va ikkinchisi Ferrari bo'lgan. U videoda biza o'ynavdik va hamma mashina dabdala qildik. Endi Ferrari yo'q bo'lib ketdi. Anti Ferrari urushiga bu Ferrari yo'l yo'q bo'lib ketdi. Mana shu video tugadi. Kanalimizga obuna bo'lib, like bosib qo'yinglar. Man 10 mingta bo'lmoqchi bo'lyapman. Abu Bakr o'ziga kanaliga obuna bo'lib qo'yinglar. Man tez 10 mingta bo'lmoqchi bo'lyapti. Xayr. Keyingi videoda qaysi video chiqishimga albatta izohlarda qoldiring.